burungi zamonda katta bir yurtda bir jup hamoqat er-xotin o'tgan ekan. Ularning ajoyib xosiyatli bir to'xosi bor bo'lib, ular har qitim pullarni xajlab tugatgan chog'da bu to'xo ularga bir dona oltin tuxum tug'ib berdi ekan. Er-xotin ikkalan bu oltin tuxumni bozorga olib berib, nurg'un pulga sotgandan keyin pulni xohlagancha buzib chechib xajlaydi ekan. Kunlar bir-birini qo'g'lishib o'tayverdi. Lekin bovoy bilan momoy oz to'lib pul yig'ib, tirikchilik qilib, o'z jinini o'zi beqishni xiyoliga keltirib qo'ymadi. Biroq yetib yesa tog'mi to'shmaydi deganda, bu pulni uzun o'tmay xajlab pak-pakiz tugitib ketdi. Ular xosiyatli to'xo oltin tuxum tug'ib berar degan umidda bir kun saqlabdi, 2 kun saqlabdi. Ammo xosiyatli to'xo bu qitim oltin tuxum tug'ib bermadi. Uyda yegidek birer parcha qattiq nonmi bo'lmag'achqa, er-xotin ikkalanning qo'saqlari echib, ko'krab ketibdi. Shuning bilan er-xotin ikkalan xosiyatli to'xoni oltin tug'dirishning amalini o'ylashga boshladi. U yon o'ylab, bu yon o'ylab, oxiri bir amal tepibdi. Anisi, oy anisi, ben bir amal taptım. Oy qandoq amal taptılar dadisi? Biz bu to'xoning oltin tug'ib berishini saqlab turguncha, to'xoni o'ldirib uning qo'sadagi oltinlarning hammasini bir xil ilib olsak, bo'lmamdi deyman. Voy dadisi, sizlar bek aqlliqchimi? Meningcha bu to'xoning qo'sig'ida liqqida oltin bor deb o'ylayman. Endi shunday qilaylik dadisi, shunday qilaylik. Nemishqa burunroq esimga kelmaganda deyman. Bo'lmasa bu tuxumlarni baldirli ilib olgan bo'lsak, u chaqda birdilla butun dunyodagi esil xazinalari bor katta boylardan bo'lib qolmamdiq. Bo'pti, elimo ketishmaymiz. Amisa boshlaylik. Obdara qarısılar dadisi, bir rasimi qilib qolmasin jumi? Mana, qaravatıman. Lekin bu to'xoning qo'sig'ida oltin tuxum uyoqda tursin. Odatki tuxumi ko'rmaydi. Nima? Voy bunda qilsalar dadisi, men bir qarab boqay nima deydigandilar. Voy isit, endi qandoqni qilamiz? Voy hammasi bizning hamoqatligimizdan bo'ldi emas, bu endi qandoq qilamiz dadisi? Ma ishni qaramamdiga. Voy burun oltin tuxumni sotgan pullarni buzib chashmay, tejashlik bo'lib, qilaliq ish qilgan bo'lsak, bugungi mushkunga qammagan bo'lardik. Voy isit, endi bundan keyingi kunlarimizni qandoqmi o'tkazamiz dadisi? Oz yegan, ko'p yegan, po'q yer degan mush emasmi? Er-xotin ikkalan shuncha pushaymon qismi o'rniga kelmadi. Ular o'zlarining o'rinliq qilib, halol kun kechirmay, mushkuniga qolganligini oxiri tushunib yetibdi. Shuning bilan ular qaytadan hayratga kelib, o'z kuchiga tayinib, jafoliq ishlab nurg'un pul tepibdi va u pul bilan maktab sopdi, yo'l yasabdi. Qo'lidan keladiganligi yaxshi ishning hammasini qildi. Shunda qilib, ularning yaxshi nomi el ichiga keng tarqdi. Ular o'zlarining turmush tajribalarini yakunlab, keyingilarga tövandagi maqol tamsilni miros qoldirdi.